Bektemir tumani Yangi hayot mahallasi. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli arzon uylar kanalini kuzatib borayotganlar. Bugun bizning yangi obyektimizda 6 sotixli, 6 xonali yangi bitkazilgan uchastkamiz. Mana kirganda darvozaxona, darvozaxonaga 3 ta mashina bemalol sig'adi. Politravertindan qilingan, sokil qismi kafe. Romlari polistir, akfa eshiklari yog'och eshikdan qilingan. Yuzan dizaynga baho beramiz. Kirganda to'g'rida bitta katta zelenoy zona joylashgan. Bu yoq tomonda ayvon qismi, tapchan qo'yib, oilaviy o'tirsa ham bo'ladi, stol qo'yib qo'ysa ham bo'ladi, yoki da lekin kuxna qilib qo'ysa ham bo'ladi. Televizorga joy tashlab ketilgan, antennalarni chiqarib qo'ygan, razvedka. Burchak qismida samozel joylashgan, obshiy samozel. Oto bunu yani kors beramiz. Samzel ofşi. Burçetke maşdaqa 1 metr turib, polni aylanasi yaqin chiqilgan. Endi podval qismini ko'rsatamiz. Podval qismi, katta nasoslar turibdi. Bismillah deb, yuzani ichini ko'rsatish boshlaymiz. Mana kirganda o'ng tomonda bitta xona, chap tomonda bitta, o'rtada obshiy sanuzel joylashgan. Mana bitta xona. Keyingi xonamiz. Qo'l shpaklovkasi chiqqan, 0-0 qilingan. Katalog kısmı ya, şpaklopya kadar, fuzis kurkak koyuşken. Remontunu, eğer bitkaz bir şey kere bulsa, 15 gün içi de, polisli bitkaz bir şeyler de içti. Gerçi olsak, 15 gün içi de, polisli remontunu bitkaz bir şeyler de etişti bir yegeler. Bunlar gizdaneye kırıp, kursu veremiz. Bismillah. Ben kirganda bitta oshxona. Kafelarni yopishtirib qo'yishdi, kuxinaga mebelni qo'ygan. Bu yerda ham razvedka tashlab ketishgan televizorga antennasi bilan kabel. Bu tomonda boshqa xonalarga ko'rsatib qo'yadi. Kabel hol degan bo'ladi. Chap tomonda sanuzel joylashgan. Sanuzel. Yangi xonamiz detskiy degan bo'ladi. Mana yana bitta xona. Xonalarga grazinalar qo'yishgan. Yo'q, mana yana bitta xona bor. Fasad kısmı 95% başta 100% remontu bitken polisli travertin kalınca patolog kısmı tunik yapan etibar vergen bu sene sırayla kalıp stilinde sırayla koyuşken hurmatli mijozlar, hurmatli arzon uylar kanalini kuzatib borayotganlar. Bu uyimizning narxi 125 000 kelishamiz. Uy egalarining nomerini pastda qoldiraman. Bemalol telefon qilib savollaringizni berib gaplashib ko'radigan masala kelib ko'rib gaplashishingiz mumkin. Archani ekib qo'yishgan, zelenoy zonasini ham bitta ko'rsatib beramiz. Palmalarni ekib qo'yishibdi. Devor qismi usti poli mana protnastil bilan ustiga qo'yib chiqilgan, devorlar ham polis travertin. Tom qismiga kelsak, tom qismi protnastildan qilingan. Tuniga hurmatli mijozlar, video yoqqan bo'lsa like bosamiz. Uy qidirib yurgan do'stimizga videoni jo'natib qo'yamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.